Agar dadam tirik bo'lganda edi, agar ayam tirik bo'lganda edi, borligida qilmaymiz, yo'qligida agar meni deb haligi Instagramlarda monologlar o'qiymiz. Qani endi onam tirik bo'lganda edi, haykallar yasagan bo'lardim. Qani onam, agar onam tirik bo'lganda edi, boshimga ko'tarib yurardim. Mana keldim deb yuborsa nima qiladi? Mana men keldim, o'g'lim. Bir soatga keldim, o'g'lim, faqat desa, yarim soat o'tirib turing, aya. Hozir kelaman deb baribir tashlab chiqib ketamiz. Kelmasligini bilamizda, kar kar qilamiz. Agar ayam tirik bo'lganda edi, agar dadam tirik bo'lganda edi deb karillaymiz. Tirik dada turibdi, qo'lingizdan kelganini qiling. Tirik aya turibdi, qo'lingizdan kelganini qiling, yaxshiligingizni. Lekin dadamga deyavermang ha deb. Ayamga, dadajonimga ni ichida minnat yotibdi. Qaysidir ma'noda. Kelinglar. Bersak o'sha dadasiz beraylik, o'sha dadajon degan yozuvsiz. O'ng qo'l qilgan yaxshilikni chap qo'l bilmasin deydi. O'ng ko'z qilgan yaxshilikni chap ko'z ko'rmasin deydi. Bilmay qo'ya qolsin hech kim. Mani fikrim bu. Bilmayman qolganlar fikri. Madorim qolmagan keksa onimda, azob beradi sog'inch qonimda.